Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. O'zbekistonda suyultirilgan gaz narxi pasaydi. 2021-yilning 27-dekabrdan va joriy yilning 2-yanvar kunlari O'zbekistonda paxta yog'i, suyultirilgan gaz va paxta tolasi narxi pasaydi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi matbuot xizmati xabar berdi. Birjaning suyultirilgan gaz bozorida narxlar pasayishi qayd etildi. Hafta davomida birja savdolariga 10.399 tonna suyultirilgan gaz quyildi va ulardan 7.487 tonnasi, ya'ni 72% sotildi. O'tkazilgan savdolardan har kuni o'rtacha 144 xaridor ishtirok etdi. Ko'rib chiqilayotgan davrda suyultirilgan gaz narxi 4.5% ga pasaygan, deyiladi xabarda.